Top savdodan jang nima olsun? Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15% gacha bor, 3tasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'lyapti. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastali, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzo, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Rossiyada musofirda ishlab yurgan og'ajonim, charchamayapsizmi? Yangam sizga telefon qilib, dadasi qachon pul jo'natasiz? Pul nima bo'ldi deb boshingizni qotirib tashadimi? Buning yo'li juda ham oson, og'ajon. Jigar, bu nechun bor? Shuni Playmatic kirasizlar yo App Store'ga kirasizlar, Testify Allowance kechat qilasizlar. Uni juda oson. Shuna keyin rossiyskiy nomni kiritib registratsiya qilasizlar, rossiyskiy kartani kiritasizlar va shuna O'zbekistonga xohlasangiz, ani Humoga xohlasangiz, Uzcardga bemalol jo'natsangiz bo'ladi. Eng qizig'i, uni hech qanaqa bankka borish shart emas, shuna ilovadan ziq etib pul tashlasa bo'ladi. Uslugalari ham juda kam. Aytgancha, tog'ajon, yangam sizga svet pulini to'lashim kerak, qachon pul jo'natasiz, gaz pulini to'lashim kerak, qachon pul jo'natasiz deb boshingizni qotirib tashadimi? Tog'ajon, buning yo'li ham juda oson. Siz Rossiyada turib xohlasangiz, suvga xohlasangiz, gazga, xullas, любой kommunal to'lovlarga Tespay orqali Rossiyada turib, любой kommunal to'lovlarga pul to'lashingiz mumkin, tog'ajon. Konechno, chunki eng zo'r kursda Tespayda. Ha, aytgancha, tog'ajon, Rossiyada turib Tespay orqali uydagilarni boy qiling. Ting-ting pullarni tashang, uydagilar xursand bo'lsin. Tespay, Rossiyadan turib oilangizni boy qiling. Do'stlar, Damas qatoridan sizlarga ko'rsataman, Andijon mashina bozoridan chiroyli qilib kelishtirib egalardan chatga qilib ruxsat bergandan olamiz do'stlar. Qolgani qolaveradi. Sizlar shu videoni boshda like deb g'umirlatib bosib tursizlar, shuni o'zingizga yetadi do'stlar. Так, quyosh chiqib ketdi, ertaman yomg'ir yog'adi, endi quyosh bo'lyapti do'stlar. Buni nechta chepim? 18. Kraskasi qanaqa? Yurganichi? 2800-800 ming yurgan kraskalari bor do'stlar. Bu yerda, bu yerda. Mosti yaxshimi? Mosti ovoz bor. Motorichi, motori? Motorlari xudo xohlasa zo'r, linonimlar qilingan, balonlar ko'rib turibsizlar do'stlar. Tonirovka bu tomonda. Salon ukam deganlarga hozir salonlarini ham ko'rsataman. Paka orqa pollarini ham holatini bitta ko'rib bahosini berasizlar o'zlar do'stlar. Так, mana ko'ringlar. Chokladi do'stlar. Bu tomondan afshipkalar qilingan. Akalarim, ha? Ko'rasizlar. Pulini nech pul aka buni? 38 beramiz. 3800 kam bor. Nasiyaga berasizmi? Ko'ramiz. Nech pul puli borga? Yaxshi, bu yerga gapiradigan odamni gapirish kerak. Nomeringizni ayting. 91. 91li. 488 851 akalar telefon qilamiz, bemol olib ketamiz sizlarga. Mana Damas so'raganlarga 2011 bor ekan bu yerda. Boy aka, buni qo'shib qo'yaym. Qo'shib qo'ying. Qandaysiz? Kraskasi qayerda? Kraska top toza petnov bor. 11 yili. 11. Yurganichi? 284 ming yurgan do'stlarim. Yili 2011. Chilari mana ko'ringlar chi holatini. Choklari ukam deganlarga choklari. Bunlari vabshe kecha. Bo'lmadi, gap yo'q. Afshipkalar qilingan do'stlar. Bu tomondan ham yangi qo'yilgan, chexollargacha yangi. Yangi qo'yilgan ukam deyapti, chexollargacha yangi ekan. Benzin yuradi. Mostchi mosti. Mosti shu ayti mosti tovushi bor. Hada o'ylar yaxshi? Yo'q. Mosti tovushi bor jinda, hada o'ylari ham yo'q. Zo'r do'stlar. Motor korobkalari ham joy joy de ekan. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Nech pul deyapsiz buni? 5. Cha kami bor. Narsa savdochi berasizmi? Bozor qancha qilyapti? 4.5 ga hozir beriladi. Bitcha to'lash. 4500 ga do'stlar hozir berilmadi. Jinday talashdik. Nomeringiz aka? 90529 7071. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Murojaat qilaverasizlar. Menimcha hamma yo'g'ini aytdim sizlarga. Bu chakalar necha yil? 10. Kraskasichi? Ikkita joyda petnosi bor xolos, kaltagi yo'q. Yili 2010. Motor rasvoti bormi aka? Yo'q. Hada o'ylarichi?
Mosti qanaqa? Mosti do'stlar 70 dan keyin jindek ovozi bor ekan. Qani, ko'rilar holatini. Pulini qancha deyapsiz aka buni? 5 ming kami bor. Nasiya savdoga berasizmi? Akalar, variant nasiyaga maslahat qilamiz. Naqdga 5 ming kami bor ekan. Bemalol telefon qilinglar holatiga qarab. Pollar ukam deganlarga mana pollarning ham ko'rinishlari. Ichki salonlarga ham afshuklar qilinglar. Bozor necha pul qildi aka? Hali savdolashmadik. Nomeringizni aytib qo'ying. 90-li. 540 do'stlar, 2ta 75 telefon qilinglar. Sog' bo'ling aka. Aloqaga chiqamiz akalar. Nasiya savdoga bor ekan, murojaat qilib olib ketaverasiz. Bu chishi qo'shib qo'yaymi? Necha yil? 2007. Kraskasi-chi? Kraskalar endi do'stlar bor ekan, shpakulovkalari ham bor ekan. Imkon qadar ko'rayotgan bo'lsangiz, arzonroqdan ko'rsatishga harakat qilyapman. Bavlari ham mana do'stlar. Motor yaxshimi-ki? Hadavoy korobkachi? Hadavoy yaxshi, bilmayman. Hadavoy yaxshi, motori yaxshi. Yurishtirishda kamchiliklari yo'q. Afshib kular do'stlar mana. Ovozi bor. 60 dan 70 ga ovozi bor. 74 hali ketadi. Mostini aytyapti do'stlar. Korobkada ovoz yo'qmi? Yo'q, korobkada. Qayerda mashinasi bor aka? Hojobod. Hojobod. Nech pul deyapsiz? 3800. 3800 akalar deyapmiz, kami bor. Nasiyaga berasiz. Kimning bo'lsa kelishamiz. Kimning bo'lsa kelishaveramiz. Bozor qancha qilyapti? 33.5. 3350 do'stlar bozor qilyapti, berilmayapti. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Akalar, bemalol telefon qilinglar. Aloqaga chiqib olib ketamiz. Nomeringizni aytdingizmi? Ayting. 90-li. 149. Aha. 3119. 3119. Akalar, murojaat qilamiz, bemalol olib ketaveramiz. Necha yil buni? 11. 11. Kraskasi qayerda? Kraska oldida bor, ozroq. Aha. Ana, bu qani degan. Kaltaylarichi, kaltaylari nima deymiz? 4000 dan o'tib beramiz. Kaltagi strashni kaltagi yo'q, ichiga o'tmagan. Strashni kaltagi yo'q bo'lsa, 4000 dan o'tib beramiz. Choklarimizdan mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari do'stlarim, bemalol zo'r, korobka zo'r, motori zo'r, korobkalari zo'r. Mosida 20% bor. Mosida 20% bor. Benzin yuradimi bu aka? Yo'q. Qayerda mashinasi? Yurar ekan, benzinga. Benzinga yurar ekan do'stlar. Qayerdagi mashina? Sharxondagi. Shahrixon. Suvagi butun mana o'z zavodiga grunt olib kelardim. Pulichi puli. Oldida bor. 4000 dan o'tib beradi. 4000 kami bor. Naqd bo'lsa 3 ga beraverasiz. Yo'q, 3likman. Nasiya savdoch? Yo'q, naqdda sotiladi. Bozor qancha qildi aka? Bozor 3.5 qildi. Nomerda. 90-li 526 5106. Akalar, murojaat qilaverasizlar, sharoitga qarab olib ketamiz mashinani. Tak, davom etamiz do'stlar. Bu chishi yili nechchi? 13 deyapti. Sizlardanmiz? Ha, buni qilganman makaniki bo'lsa do'stlar. O'tgan bozor chiqqan bu. Sizlarga o'tgan juma kuni ko'rilmagan mashinalardan ko'rsatishga imkon qadar harakat qilamiz. Oldim-ku juma kuni. Shepim, buni yili nechchi? 16. Kraskasi-chi? Kraskasi 16, 20% kraska bor, 289 ming yurgan, yana bitta akalar Damas. Ko'ringlar mana holatini, ko'rinishlari. Motor hadavo yaxshimi aka buni? Bosda ham ovoz yo'q. Yo'q, ovoz yo'q. Mana aka, archi qo'llarimiz, ko'ja motorlardan qilingan. Qayerda mashinasi bu? Asak. Barlar bor do'stlar, verxni bar ko'rasizlar holatini. Orqaga tonirovka qilingan. Bemalol murojaat qilasizlar. Endi bular 16 benzin gazga yurursa kerak jigarlar. Qani ehtiyot bo'lib turinglar. Polini bitta ko'rsatib qo'y akalarimga. Pollari ukam deganlarga mana pollari. Choklari. Choklari do'stlar. Tepa tomon, chap tomon afshiklar qilingan. Puli qancha aka buni? 5700 kami bor. Nasiya savdochi? Yo'q, bankda beramiz. Bozor qancha qilyapti? 5150 beraman. 5150 akalar bozor qildi. Faqat naqdga ukam demoqda. Mashina asakaniki. Asakali bratlar ko'p. Bozib qo'ydilar. Nomeringiz necha aka? 90.
Aha. 985 4400. 985 4400. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshi. Tinchmisiz? Akalarim davom etamiz. Mana sakani mashinasini ham ko'rsatdik deganlar. Bucha aka, yili nechchi? Kraskasichi? Bo'sta ovoz bor? 2008 do'stlar, kraska u yerda, bu yerda bor. Most ovoz yo'q, motori tiniq ukam deyapti. Mashina 900 ming yurgan ekan. Yaxshi. Ardol bo'lyapti ekan uning ham. Aha, aha. Beraysizmi uni ham? Endi men jon unaqa bilib olmayman mashinani. Benzin gaz yuradimi aka bu? Qani, yuradi. Benzin gaz yuraveradi do'stlarim. Balonlarimiz ham mana sizlarga 12 orqa tomonlarini ham ko'rdilar holatlarini. Bo'laveradi. Puli qancha buni, shep? 3600 do'stlar, kami bor ekan, telefon qilib olib ketamiz. Nomeringiz? Nomer 93-411-0042. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Akalar telefon qilib, aloqaga chiqib, bemol bosaverasizlar gazini. Yomg'ir yog'ib uje tindi, quyosh ham chiqib ketdi jigarlar, shuncha ancha-muncha yomg'ir tushgan mashina. Akalarimiz artyapti mana. Buchaki necha yili? 12. Kraskasichi? 24 kuzov yangi. 2012-ga 24-chi yil kuzov bosilgan ekan do'stlar. Yangi kuzov. Balonlarimiz ham mana ora-orada ko'rsataman sizlarga. Gazlarimiz temir, metan. Yurgani chi yurgani? 450 ming yurgan. Motor hadovi yaxshimi? Yurish turishda kamchiligi yo'q. Balonlarimiz mana do'stlar, yurish turishda kamchiliklari yo'q, motor hadovilari ham yo'q. Barlarimiz ana 458 ming yurgan ekan. Puli qancha aka buni? 5200 kamini qilib beramiz do'stlar. Bemalol telefon qilinglar. Pollarimiz tomondan choklari, o'ng tomondan do'stlar, tepa tomondan holatlari sharoitiga qarab olib ketsizlar bo'ladi. Yaxshi. Nasiya savdo chaki? Variant nasiya? Yo'q, barter chiqadi xolos. Barterchi? Tamazga barter bor. Tamazga barter bor xolos do'stlar. Yo'kida bankga gaplashamiz. Yo'kida naqd. Bozor qancha qildi bozor? 44. Nomeringiz? 255-93. Aha. 0092. 255-93 kodi bilan 0092. Telefon qilasizlar akalar. Murojaat qilib olib ketinglar. Davom etamiz jigarlar. Yerda ham bor ekan, Damas lekin egasi yo'q ekan jigarlar. Egasi bordi. Arzonroqdan ko'rsatishga harakat qilamiz. Sizlar prosta tak layk bosib qo'ysangiz shuni o'zi yetadi. Uchishapim necha yil? Kraskasi qayerda? 2010 tomdan pasi kraska do'stlar. Qaymoq rang, balonlarimiz ham ko'ylar yumshoq 13. Oldi orqa ko'rinishlari. Yurgani qancha aka? Ha? 537 ming yurgan avtobuslar ko'ryapsizlar. Most ovoz bor? Hadovlari yaxshimi? Ha? Hadovlari zakonni, most ovozi yo'q do'stlar. Motorda ham rasxoti yo'q. Qayerda mashinasi bu? Samarqandni mashinasi dokumenti aka, mana shu yerda bitadi. Cho'chimasdan telefon qilaverasiz. Mana toklarni ham ko'ringlar. Depa tomondan ham holatlari ko'rinishi. Puli qancha aka? 4 ozgina kami bor. Nasiyaga aytib berasizmi? Faqat nasiya. Bozor qancha qilyapti? 3.5. 3.5 qilyapti. 94 lik. 433 32 34. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar telefon qilaverasiz. Qani? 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 Necha yili buni? 16 aka yili. 16 akalar. Kraskasichi? Toza aka. Yurgani qancha? 202 ming yurgan. 202 ming yurgan, 2016 kraskasi. Toza ekan do'stlar, anaqa nikel kalpalar qo'yib qo'ygan. Balonlariga. Motor rasxotichi aka? Yo'q, gram rasxoti yo'q. Hadovlari? Hadovlari o'ta yumshoq. Mostiga ham javob? Davush yo'q. Afshipka do'stlar, mana chexollar, salafanlar. Qayerda mashinasi bu? Shaharda mashinasi. Shaharda mashinasi. Olasiz, ukam minasiz demoqda. Benzin gaz yuraveradi aka. Yuraveradi. Benzin gaz do'stlar yuraveradi. Pollarni ham ko'pchilik so'raydi, hozir pollarni ham ko'rsataman sizlarga. Mana aka. Tomonim do'stlar. Dokument ham sirasi bitadi. Ha, dokument. Ha, pollari ham chista. Puli qancha buni aka? 6300. 6300 ozgina kami bor.
Bozor qancha qilyapti? 2600. Nasiya savdochi? Yo'q, naqdda. 5600 ga bermayapmiz bozorga do'stlar. Faqat naqdga sotiladi mashina. Nomeringiz? 91-li 485-21-00. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz. Murojaat qilinglar sizlarga mana 16-sidan so'raganlarga. Tayyoridan bormi deganlarga boraklar mana tayyor. Xo'p, buchi hoj tog'a. Boshqaymi? Assalomu alaykum. 20-yil do'stlarim. Renault'nun poliklari bor, 116 ming yurgan. Kraskasichi. Kraskasi toza, rixtovkasi bor xolos do'stlar. Qayerda mashinasi bor ajaki? Mana. Kamolot ko'cha do'stlar. Motor, xadavoy, korobka. Do'stlar, endi joy-joydadir, a? Nech pul aytyapsiz? ...6500'nin üstüge koşsa... ...biramız dostlar. Gap yok. Bana görüşelim mümkün halatlarını. Bozor kança kılıyor bozor? 63 kıldı maşa puruş verilmez. Bolu uğradı. Ne verdi ayeti? 93'li. 632-25 kırık ol. Variant nasıl hesabı açı? Fakat ne? Pul gerek. Hakikaten? Pul zaral shuning uchun sotilyapti. O'zini egalaridan do'stlarim, mana. Olib ketinglar. Xudo xolosa bugun videoda yaxshi mashinalarni qo'yibman. Yaxshi holatdagi egalaridan chiroyli qilib ko'rsatib olgan videolarimni qo'yibman. Sizlar har doimdagi videoga layklarni bosib qo'yinglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar va albatta, albatta do'stlarga videoni jo'natib qo'yinglar jigarlar. Buchi shapam qo'yib qo'yaymi? Qo'yaylik. Nechili? 2009 pul arzonidan yurgani qotib qopda 191 da. Kraskasi qayerda? 30% kraskasi bor do'stlar. Pastda. Zigzaglar, oldi orqalar, butmaki. Motor rasxodchi. Xadavoy, korobka, most. Motor zo'r. Mustdan 9 ovoz bor aka. Mustda bor do'stlar. Mana orqalarini ham keyin bitta ko'rsat deganlarga. Ko'ringlar, hozir pollarni ham sizlarga ko'rsataman bizachilik do'stlarim. Sizlar shu videoni gumburi qasr laykini bossanglar bo'ldi, choklari akalar. Holatlari pollari cho'kam deganlarga tomondan chap tomondan ham ko'rmoqchilar. Puli qancha shep buni? Aytoring aka, 38 dan jich o'tib beraman. 3800 kam bor. Nasiya savdochi? Yo'q, narxi. Bozor qancha qilyapti? 3200 beryapti. Telefon nomeringiz? 90-lik 145 54 bozoringiz bersin. Akalarim telefon qilamiz, murojaat qilib, aloqaga chiqib ketaveramiz. 15? Qani? Kraskasi qanaqa buni? Puluchi? 5800. Akalar, Renault'nun chexol urgan 234 ming. Xohlasizlar bunga telefon qo'yinglar do'stlar. Xohlasizlar buni sinab ketaverasizlar kelishilgan holatda. Ajdaniya bora endi molim qo'yim deganga. Bir oy bu yoqda sotib uzib yuborishga gaplashaveramiz do'stlar. Hop. Bugun yakshanba bilasizlar, Andijon do'stlar haftani juma va yakshanba kuni bo'ladi bozor. Ikkilanmasdan kelaversizlar bo'ladi. Xudo xolasa hamma mashinalardan ko'rsatyapmiz sizlarga. Buchi bor aka qo'shib qo'yaymi? Nechi yil? 22 yil yangisida. Kraskasi tozami? Yurganichi 56000 2022 kraska toza shunga qilingan. Qayerda mashinasi? Motor hadavoy yaxshimi? Asakani mashinasi do'stlar. Afshkor qilingan mana. Hamma yo'q ekan, xudo xolasi zo'r deyapti. Qolini ham orada ko'rsatib qo'yay, ming yangi bo'lgani bilan ko'rsatib turikan deydiganlar bo'ladi-da baribir. O'zimizni jiganlar. Jiganlarning gapi yerda qolmaydi akalar. Puli qancha aka buni? 7500 ozmos kami bor. Variant nasiya so'raganlarga. Variant degan gaplashamiz, puliga qarab. Bozor qancha qilyapti aka? Bermadi hada. Nomeringiz? 90li. 171 94 04. Variantga necha pul boshlab o'qsin? 2000 3000 bo'la?
odamın yukarı masakat kılıp dostlar oyma oytuğla uğraşıkı benim oğlum Roger Klaslar. Nömer de yazı oldu mu haki? Sağ olun. Hakiler devam etmemiz. Sizler gel. Oh! Ne çili bu ne? Ha? Kraskasçı? Oldu kapalı. Orka kaputta borakken 15. Oppokkına yana bitti damas. Yürgeni kaç haki? Ha? 466.000. Linonun, polu, çikolu, bar, afşipke bana. Patologlarını hem trolü kılıp, maşını kılıp dostlar. Koy gene. Ola asmin as. Mustika ne kadar mustu? Avaz var. Kıyırdı maşına sözü bu. Merhamatlı maşınası. Balonlarımız bana dostlar. Korular. Arka tamamlar yükem de genler ki. Polu neyem kursu tamamlar ki. Karopkası motoru zor dostlar. Hala görüyorlar. Hı-hı. Hı-hı. Böyle hadi pulu. Beş min beş yüz kamını kılıp beriniz. Bazar kaç kıl ya? 46. Nasıl sağda o çeke? Yok, köbult olamaz. Köbult olamaz. Köbult kamını kılıram, kelçi olamaz, yaklaşamaz. Yap, yap. Necinci yeri bilsin köbult? Köbult taşı, son sakitlisi 20. 24. 24. Ne meriz? 91'li. Aha. 605. Hı-hı. 69. 99. Yap, yap. Kobaltı bollara müracaat kıyılar. Barte yollarını plus minusını yaplaşamız. 18, 19, 20 geçe oluramız digerler. Like bozuk koyular, telefon kolu rahatsızlar. Kıyırdı kiydi maşınaki? Merhamet. Merhamet. Sağ böyle. Merhamet'ten obunaşlarımız bu sal. Batta yozup koyular digerler. Sizler like bozuk koyu şeysten çıkmasın. Tamazlarımız. Ne iç pulden beri yapsınlar şefim? Assalamu alaikum. Mahmud Can kanalı obunaşlar. Efendisi. Bizge kança bu sal. Şunca yaş halka gelince bırak. Tayyor. Nasıl var bunu gazı? Var ekene. Şunkası. Bir son, bir tiyin dostlar. Kapıya ki sarılamayayım ben. Menge moşunu. Moşunu bulsun dedik onlara. Bor. 24 meken? 24. 2024 dostlar. Biz prabek balonları. Kalpaylar kuruyorlar. Diskane singer yumuşak balonlar. Oldu tomorlar. Hemen asırgı. Korunuşu. Xolatı. Ola asır. Hiç narsa kıymetler. Balon, çikol, linonum, polik dostlar. Gaz. Tanrov kılar. Ha nasıl bana? Malibu bar tepede kalonka. Oh Malibu bar tepede kalonka. Gap yok. Oh oh tepela. Oh tepelerini karılar dostlarım. Barlarını. Barlarını mı yapışı yok yok? Like basın gidip koyun. Like basın. Ana dostlar görürler halatını. Moş ne kılar. Mette sifleri hem varken. Pioneer kalonkaları. Hake bu neç pul bu? Şepin? Bunu hake. Kula diyorlar etmiyor değil mi? Haa, kıynemin halk. 9000'e veriyemiz 24 dostlar. Telefon kılıylar. Yap böyle şey mümkün müyüz. Nasiye Sadok'u soruyordu kimdir? Hake, kimdir Barter soruyordu? Barter kılamadı. Pol nişümken? Pol nişümken. Pol nişümken. Barter yolları var. Eşikleri hem. Tomu çi? Tomu şümkün müyüz. Pol nişümken eşikleri şümkün. Yapıyor hake. Böyle oradı. Nasiye Sadok'u ne dediğimiz? İşte bro iki ayı bir oranım. Bro iki ayı dostlar bir oranımız müracaat klası. Nömerde haydi. 91'li. 172. 61-60. Bu oldu. Akeler olamen. Bazarı mazarga bari yürümeyim ben. Fakat minemen dedik onlara gemene. Bir son pro sarfım mesler. Müracaat klası bakalar opketağımız telefonu kılıyorlar. Sağ olun ya. Ke bazarı izgersin.